Bu yerda ham yo'l belgilari bor. Ularga rioya qiling bolalar. Yuk mashinalariga yo'l beringlar. Hech kim o'zboshimchalik qilmasin. Men bu yerga avval ham kelganman. Bu anavi katta yuk kranlari hammasi meni taniydi. Voy, rostdanmi? Yuk kranlariga yaqinlashish mumkin emas bolalar. Bu juda ham xavfli. Qani hamma ortimda. Ketdik. Voy, Qoch yo'ldan! Ket yo'l! voy. Apchi. Apchi. Sog' bo'ling. Xo'p, xayr. Chetga ol! Bog'cha opa, yordam bering. Bolalar, yordam. Yo'q! Qayerdasan? Qo'rqitib yubording-ku, o'sgan joyingni qara. Boshqa joyda o'ssang bo'lmasmidi? Seni bu yerda qoldirib bo'lmaydi. Hozir kelaman. Ha, bechora bu yerda qolsa nobud bo'lishi mumkin. Qani bitta chetga o't. Mana shu yer bo'ladi. U chang, qattiq tuproq ichida o'sgan. Bu yerni tuproqga o'rgana olmayapti chog'i. Menimcha u chanqagan. Unga suv berish kerak. Hozir kelaman. Mana u. Ha, shumidi. Hozir boplayman. Qani chetga o'tinglar. Qani. Bu nima qilganingiz, mulla suvchi amaki? Sal bo'lmasa gulimni nobud qilardingiz. Kechirasizlar. Men mashinalarni yuvib o'rganganman. Gulga suv quyishni bilmayman axir. Bechora gulim. Ana, shu yerda ekan. Uf, tinchlikmi, nima gap? Hoy Mittijon, qayerlarda yuribsan? Hammamizni qo'rqitib yubording-ku. Sendan rosa xavotir oldik. Men seni kranni ostida qoldi deb o'yladim. Men esa seni beton bosib qoldimi debman. Mayli. Muhimi salomat ekansan-ku. Aytmasdan qayerga ketib qolding? U gulni qutqardi, lekin hali nimjon. O'sadimi yo'qmi noma'lum. Unga issiqlik kerak, issig'i, ya'ni quyosh nuri, oftob. Afsus. Biroz kech qopsilar. Bu yog'i endi peshana. Yana ham o'ziga bog'liq. Qani endi hech narsa o'zgartira olmaysizlar. Yig'ilishmanglar. Tarqalinglar uyiga, to'pa-to'yga. Qani ortimdan. Shina ovaldim, juda go'zal ovaldim. Sayohatga chiqaman, hammaga maqtanaman. Tuf. Ko'z tegmasin. O'zim hammadan chiroyliman. Endi yangi shinalarni maqtanib mazza qilib shahar aylanaman. Oy, ko'zoy
ko'ylaging ajoyib ekan. Ha, dadamniki. Katta bo'lsam, o'zimda ham shunaqasi bo'ladi. O'zing bugun juda xursand ko'rinasan. Dadam menga yangi g'ildirak olib berdi. Rosa sayr qilib yurgim kelyapti. Shunga shahar aylangani chiqdim. O'zingchi qayerga ketyapsan? Ha, menmi? Men dala hovlimizga borib kelmoqchi edim. Shaharda ham sayr qilib bo'lar ekanmi? U yerni tabiatini bir ko'rsang edi. Maqtanchoq. Voy, rostdan dala hovlilaring bormi? Ha, u yerdagi suzish havzalarini aytmaysanmi? Yoz bo'yi mazza qilib u yerda dam olib kelaman-ku. Meni ham o'zing bilan birga olib ketasanmi? Shahar aylanmaysanmi? Shinalaringni maqtanib. Yo'q, shaharda boshqa safar aylanaman. Dadam bu shinalarni toqqa chiqish uchun olib bergan. Tez yura olasanmi? Shubha qilyapsanmi? Qani, ketdik unda. La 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 la. Doim ish topar jahon kesa shinalar. Bizni derlar sayyohlar, yursang qancha piyoda, umring bo'lar ziyoda. Deydilar yurgan daryo, unga ochilar dunyo. Shinalar, shinalar, rezinali shinalar. Yoqilg'ini asrash kerak. Bu yog'iga motorni o'chirib tushsa ham bo'ladi. Rostdanmi? Zo'r-ku. Unda hoziroq o'chirib qo'yaman. Mitti! Kim birinchi pastga tushishga o'ynamaymizmi? Ichim og'rib qoldi. Sen to'xtama, hozir yetib olaman. Bo'la qol! Menga yetib ol! Voy! Mitti! O'zimni to'xtata olmayapman. To'xta! Mitti! Menga yordam ber! Qo'rqma, hozir qaraman. Dala hovlingga hali uzoqmi? Men charchadim. Endi unga nima deyman? Dala hovlimiz yo'qligini bilsa, mendan xafa bo'ladi. Mitti, sendan so'rayapman. Hali uzoqmi? Mana shu yo'lni oxiriga borib, yana ozgina yursak, bizni dala hovli. Uf, charchadim. Bu yog'iga yura olmayman. Buning ustiga yoqilg'im ham tugayapti. Xayriyat-ey, yolg'on gapirganimni bilmaydigan bo'ldi. Oz qolgandi-ya, yura qol. Qanaqa oz qoladi? Yo'lning oxiri ko'rinmayapti-ku. Sening yoqilg'ing ham tugadi. Endi ortga ham qaytib keta olmaymiz. Dala hovlilaring shunaqa uzoqligini bilganimda bormagan bo'lardim. Bechora shinalar. Ana, biz tomonga kimdir kelyapti. Kel undan yoqilg'i so'raymiz. Hoy, tirranchalar, qochinglar yo'ldan, chetga o'tinglar. Hammasi seni deb bo'ldi. Bunaqa bo'lishini bilganimda kelmasdim. Sen bilan. Men seni majburlaganim yo'q. O'zing shinalaringni maqtanib ergashib olding. Maqtanchoq. Voy, hali men maqtanchoqmanmi? Sen o'zing-ku dala hovlingni maqtangan. Nima bo'lyapti? Ha, Mittivoy, bu yerda nima qilib yuribsizlar? Assalomu alaykum, komandir amaki. Benzinimiz tugab qoldi. Iltimos, bizga benzin bering. O'zi qayoqqa ketayotgandinglar? Bizmi? Biz o'zimiz aylanib yurgandik. Adashib shu yerga kelib qoldik. Aldama. Biz Matizvoy bilan ularni dala hovlisiga borayotgandik. Qornimiz kichik bo'lgani uchun benzinimiz tugab qoldi. Mittining dala hovlisi bor ekanmi? Men bilmasdim. U tomonda faqatgina elektr stansiyasi bor xolos. Yolg'onchi, aldaganmiding? Sen o'zing maqtanmaganingda men ham aldamasdim. Maqtanchoq. Bo'ldi, urushmanglar. Jahl chiqsa, aql ketadi. Mana bu benzinlarni ichib olinglar. Qani, endi ketdik. Eslab qoling, yolg'onchi bo'lsangiz, mana shunaqa uyalib qolasiz. Maqtanchoq ham bo'lmang. Aks holda o'sha maqtangan narsangizdan ayrilasiz. Bolalar, hech qachon o'zingiz bilmagan yo'lga tayyorgarliksiz chiqmang. Bo'lmasa, yarim yo'lda adashib qolasiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Endi hech ham maqtanmayman. Men ham boshqa yolg'on gapirmayman. Rahmat sizga, akajon. Qani yuringlar.